Assalomu alaykum aziz muxlislar. Bugun biz uchun Alfiya guruhi uchun juda ham xursandchilik kun. Sababi shogirdim Bahodir Berdimurodov ota-onasini Ayattur firmasi orqali umra safariga kuzatmoqda. Barcha farzandlarga mana shunaqangi chiroyli, savobli ishlar nasib qilsin. Ota-onasini hamisha xursand qilib yurish nasib etsin azizlar. Shakkoklik emasdir, kechirsin Alloh. Ammo inson uchun ona chin panoh. Onani ranjitmoq, otani ranjitmoq eng og'ir gunoh. Omonatim, g'animatim otajon. Sochingiz oqida Alloh nuri bor. Kamolim istaysiz duoda bedor. Bu dunyoda sizdan bo'lak kimim bor? G'animatim, omonatim otajon. G'animatim, omonatim onajon. Molu davlatni topkaysan, ota onang topilmaydi. Kiyin bunday noyob gavhar durdoning topilmaydi.